tezlik oshirish masalasi gapirildi. Umuman radarlar ko'p qo'yilgandi, lekin nima tezlikni oshirmaslik bo'yicha yo'l belgilari yetarlimi O'zbekistonda, umuman shahar viloyatlarda? Keyingi masala ta'lim sifati bo'yicha prezident ham ko'p nima takrorlaydi. Umuman avariyalardan asosiy sababi o'sha haydovchilarning bilim yetarli emasligida. Ta'limni o'qitish sifatini oshirish bo'yicha biror ish qilinyapti. Keyin yana bir masala Toshkent shahrida parkovka masalasi muammo. Qanday yechimlar bo'yicha ish qilinyapti? Shunga ham to'xtalib o'tsak. Prezidentimizning mana 190 sonli qarorini o'qib ko'rgan bo'lsangiz, shu yerda aytilyapti. Haydovchilarni tayyorlash, qayta tayyorlash, ularning malakasini oshirish tizimiga innovatsion pedagogik texnologiyalarni joriy qilgan holda o'quv jarayonini sifat jihatdan yangi bosqichga olib chiqish. Bu borada ish olib borilyapti. Keyin mana undan tashqari mana haydovchi va piyodalarning yo'l harakat qoidalariga rioya qilinishi madaniyatini oshirish har qanday qoidabuzarlik uchun jazo miqdorligini ta'minlash mana ikkita yo'nalishni men sizga ta'kidlab o'tdim. Bu bo'yicha prezidentimizning qarori bilan Ichki ishlar vazirligiga topshiriq berilgan. Bugungi kunda Ichki ishlar vazirligi akademiyasida juda katta ishchi guruh ishlayapti. O'quv dasturlarini ko'rib chiqish bo'yicha. O'quv dasturlarini ko'rib, bugungi zamonaviy moslashtirish to'g'risini aytib o'tishim kerakki, o'quv dasturlari bugungi kunda amalda bo'lgan o'quv dasturlar bundan bir necha 10 yillar oldin ishlab chiqilgan, bir-biridan ko'chirib kelingan, qayta tasdiqlangan bo'lib, hozirgi kunda banma-ban har birtasini ko'rib chiqilyapti. Bu yerda juda katta professor, o'qituvchilar, mutaxassislar jalb qilingan, Ichki ishlar vazirligi akademiyasi rahbari bevosita rahbarlik qilyapti bu masalaga. Haydovchini tayyorlash masalasi bo'yicha shu tezlik masalasi bo'yicha men ta'kidlab o'tgandim. Tezlik juda ham bizlarni ham tashvishga soladigan masala. O'zi bitta narsa yo'l harakat qoidalarida hozirgi tahrirda ham oldingi tahrirda ham belgilab o'tilgan. Tezlik qayerda qancha bo'lishi kerak? Ya'ni aholi punktida, aholi punktidan tashqari joylarda. Aholi punktida misol uchun 70 belgilangan bo'lsa, aholi punktidan tashqari joylarda 90-100 belgilangan. Mana shunga rioya qilishingiz kerak. Endi bitta narsa bor, tezlikni cheklash, ya'ni kamaytirish bo'yicha yo'l belgilari ham o'rnatilgan. To'g'ri, bu narsa balkim yetarli emasdir. Buni ham alohida ta'kidlab o'tishim kerakki, hozir juda ham katta dastur, umummilliy dastur belgilanadi. O'sha yerda har bitta yo'l belgilari taqishdan o'tkazilib, kelajakda yana bitta men standartga bog'lasak bo'ladi. Yo'l belgilari to'g'risida davlat standarti ham ishlab chiqilyapti. Mana mana bemalolsiga nomerini ham aytishim mumkin. 32-83-2019 yo'l belgilari umumiy texnikaviy shartlarga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilyapti. O'sha yerda misol uchun hozirgi kundagi yo'l belgilarini yangi turdagi, shu zamonaviy talabga javob beriladigan yorug'lik qaytaruvchanlik vositasi, uzoqdan ko'rinadigan va hokazo va hokazo talablar bunga kiritilyapti. Bugungi kunda bu loyiha ham hozirgi kunda salkam tayyor bo'lib qoldi. Tez kunlarda buni ham Adliya vazirligidan ro'yxatdan o'tkazsak, bemalol ommaga beramiz. Shunda sizlar ham ko'rishlaringiz mumkin. Buni ham sizlar ham nazoratda revizya qilishlaringiz mumkin. Qaysi yo'l belgilari, lekin kelajakda barcha yo'l belgilari mana shu davlat standarti asosida qayta ko'rib chiqilib almashtiriladi. Parkovka masalasiga siz javob beraman. Ma'lumki, barcha megapolis shaharlarda transport harakatlanishga bo'lgan ehtiyoj oshib borishi bilan transport soni oshib boradi hamda markaziy ko'chalarda transport qo'yish uchun parkovkalar yetishmaydi. Bu oddiy holat katta shaharlar uchun, lekin bizni shahrimiz aholisini transport xizmatlariga bo'lgan ehtiyojini sifatli to'liq qondirish maqsadida jamoat transportini rivojlantirish ustuvor yo'nalishlarini belgilaganimiz uchun parkovkalarni tartibga solish, tizimsiz, tartibsiz bo'lgan parkovkalarni tartibga solish bo'yicha hamda eng asosiysi o'sha shaxsiy transportga yetib borish mumkin bo'lgan joylarga jamoat transportini kafolatlangan vaqtda yetib borish imkoniyatini yaratish bo'yicha ishlar olib borilyapti. Tenasan to'g'ri tushunish kerak, Toshkent shahrida yer bu cheklangan resurs. Bu yerdan foydalanishda ertalabdan kechgacha kimnidir transportda turishi bu shahar aholisini qolgan qismini foydalanish uchun umumiy foydalanish yerini band qilib turadigan vosita hisoblanadi. Shuning uchun yer ko'pchilikka tegishli bo'lgan hududmi, bu hududda transportdan kamroq zarar yetkazishimiz kerak shu hududlarda. Ko'proq transportni tartibsiz qo'yilgan parkovkalarni jamoatchilik hududlariga aylantirish masalasi hozir ko'rib chiqilyapti. Hamda mavjud parkovkalarni tartibga solamiz. Ularni ikkita, bir yarimta polosani band qilib, hozir parkovka qilingan shahar markaziy ko'chalar bor. Qarorimizda belgilab o'tilgan Toshkent shahrida 10 ta markaziy ko'chasida eksperiment sifatida hozir yo'l bo'yi parkovkalarni tartibga solinadigan yangi tizim ishlab chiqiladi. Mana shu tizim bilan bosqichma-bosqich tartibga solib
shaxsiy transportdan foydalanish o'rniga jamoat transportidan foydalanishga biz taqdimot olamiz. Ko'paytirishni rejasi yo'q, ha? Parkovkalar ko'paytirish. Yer yo'q Toshkent shahrida. Qaysi yer hisobiga? Yerni eng samarasiz foydalanishi bu ertalabdan kechgacha kimdir transportda turgan hisoblanadi. Xorijiy tajribadan qolmagan davlatingiz orqali yer bitta transport vositasi ertalabdan kechgacha turishi uchun juda katta mablag' to'lash kerak bo'ladi. Agar bitta ko'chani masalan 100 metr uchastkani aytaylik 100 metr uchastkani band qilib turadigan odamlar bitta avtobusga kelishib beradi bordi. Shu joyga yetib kelishadi. Lekin 100 metr masofadagi bizadagi yer uchastkasi ertalabdan kechgacha band bo'lib turadi transport vositalari bilan. O'tdan o'tadigan piyodalar bor. Piyodalarga undan keyingi bizda ustuvorlik bor, velotransport ishtirokchilari. Velotransportga ham yo'llarni ocha olmaymiz agar biz hamma yo'limizni parkovkalarga beraveradigan bo'lsak. Yer resurslaridan samarali foydalanish tashkil etish orqali biz parkovkalarni kamaytirib, jamoat transportdan foydalanishi qulayligini oshirib, jozibadorligini oshirib, bu yerga o'tkazishga harakat qilamiz.